keldi yurtingizga. Barbos keldi yurtingizga. Qarang nur keldi ziyo keldi. Davralarini to'ldirib, doim shod gulshodon keldi. Shakarlabga tabassum, qizil yuzingizga nur keldi. Ushbu dunyo yurtingizga 12 metr baland orsiz. Endigina 1 yoshida. Ya'ni 1 yoshi cho'yligida Xadijaxon Dorbos keldi. Dorbos qizimizga deb qarsak cho'gandi. Qizlari, nabiralari, ey butun umr baxtli savdo tey bo'lsin ilohim. Qarsak bo'lsin Dorbos qizimizga. Qani ketdi. Albatta ko'rib turibsiz. Endi bu Dorbos qizni yurishadi tursin, turishini o'zi bir rekord. Sabab ham hamma narsa ham pastga qarab turishga oson ko'rinaverdi-da, to'g'rimi? Nima deyarlar? Lekin 12 metr baland orsizni bajarishga, yurishga, turishga murakkab. Dorbozi tiz qatori, nabiriz qatori, o'g'il bola bo'lsa ham boshqa qiz bola. Lekin shunda bo'lsa ham akasi bilan birgalikda bir tomosha ko'rsasin. O'yinni bismillohini dor qonun qoidasi bilan tanishib olsin. Badas keyin o'yinlarni og'irlashtirib boramiz. Sizlardan qarsak bo'lsa, dorbozlardan tomosha. Qarsak bilan g'ani ketdi. Ana shu arqondagi bolalarga bir-bir qarab turamiz. Hali qo'chib o'tmayadi deydi. Albatta dorbozlarimiz zo'rdi ham sinov oldi, o'zini ham sinov oldi. Endi dorbozsiz ko'rib turibsiz, hali kichkina, lekin harakat qilyapti, kichkina-kichkina qadamlar tashlab bo'lsa ham, lekin yurishgan. Dorboz qiz harakat bozordan tomosha qarsak bilan ko'ramiz. Albatta dorboz qizimiz ana shu yerda bitta rahmat qilsin egalar. Ey rahmat qilamiz. Endi dorboz qizimizga qarsak bo'lsin. Hadijaxon dorboz. Dorboz qizimiz ko'rib turganingizdek kichkina, lekin harakat qilyapti. Endi tomoshasiga bir yetib qoldik. Dorboz qizimiz akasining yelkasiga o'tiradi. Dorboz akasi o'rnidan turib, oldi orqasiga bir yugursin, ha. Bu dorboz yuragini hozirlangan bir sinov olamiz. Albatta sizlardan qarsak bo'lsa, ey dorbozlardan tomosha ko'ramiz. Qarsak bilan musiqaga moslab oyoqlarni o'ynatib, oldi orqasiga bir yugurib tomosha ko'rsatsin. Qarsak bilan qani ketib dorbozlar. Qo'llarni ko'tarib. Qo'llarni ko'tarib. Hali, hali. Yo'q, tamana boraman. Chuvila qarsak bo'lsin. Lekin bu bolalarda unda qo'yib yersiz, gapga kirgizirish o'zi bo'lmaydi-da. To'g'ri, siz unda o'ylab qolasiz. Hammaning ham farzandi bor, to'g'rimi? Bolaga bag'dan gapirasiz, bag'dan chiqib ketaveradi. Sababi u bola-da. Hammamiz ham bola bo'lganmiz, to'g'rimi? Bola shunisi bilan bo'ladi. Aytadi-ku, bola 6 yoshgacha poshsho bo'ladi deydi. To'g'rimi? Albatta, lekin bu turgan ham farzandingiz qatori, nabiringiz qatori. Lekin harakat qilyapti, shunchalik gapga kirib, shunchalik tomosha ko'rsatishni o'zi bir rekord. To'g'risida, ba'zi bir paytda farzandingizga mana bunday qamansiz, deb qarab turib, xo'p deydi-ku, keyin bilganini qiladi. Hammaning ham farzandi bor, to'g'rimi? Hammamiz ham bola bo'lganmiz. Lekin dorbozsiz qarab farzandingiz qatori, nabiringiz qatori, endigina 1 yosh 3 oylikda. Akasining yelkasiga tikka turadi. Tikka turgan holatda dorni bu tarafidan
Yani bu tarafıga birgalikda bosib o'tadi. Sizlardan bir chiroyli qarsay bo'lsa, darvozalarimizga tomosha bo'ladi. Qarsay bilan ko'ramiz. Qani? Mana shu yerda. Chirab tur mana shunaqa. Qo'llarni ko'tarib. Hali chalay berma. Kişiler bilen, kirada olav bora. Her seyir olup kişiler bilen.